Мен Кашкадайро Китоб районунда барган задан. Мана шу уйунга угулчу уйнаган экен Россияга туруп, мана дима чыккан экен дамагыз. Раз. А, бул экен ко. Ассаламу алейкум, Варганза ахли. Булакасы булмаган лекин. Акам булас каналыга Варганза ар күнү машин ичем яшы экен. Жаап булушу мүмкүн эмес. Опа! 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 Qoyil, gap bo'lishi mumkin emas. Mashinani yutsin, Varganza yutsin ekanda. Mana keraksa, mana. Mana qaringizlar, Faxriddin aka nomida. Assalomu alaykum. Jakasin. Zo'rmisiz, sog'ingiz yaxshimi? Muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Bo'lgani yo'q, bo'lgani yo'q. Hop, keling, mikrofonni olib keling. Ha, bul ekan-ku. Assalomu alaykum, Varganza ahli. Bunaqasi bo'lmagan lekin. Akam bo'lasiz kanaliga. Varganza har kuni mashin yutsam yarashar ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Aziz obunachilar, kameramiz qayerga yuribdi bilmayman. Ey, kamera akam bo'lasiz. Xudo xolasa mana mashinani Faxriddin bo'g'ining nomiga 100% rasmiylashtirdik. Qani bo'm, bek keling qani, qayerdasiz? Charchab ketdilar bo'm. Men sizdan siz mendan battar bo'ldingiz bor-ku. Yana bir bor tabriklayman. Buyursin. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Tantanali ravishda albatta mana bu dokumentni topshiramiz. Mana bunisini kartini topshiramiz. Bir ko'tarasiz. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Buyursin. Tilaklaringizga albatta tilaklaringizni bildiring obunachilarga. Shuncha musofirlar albatta Varganzaga bo'lmagan edi, endi har kuni bo'ladi, xudo xolasa. Rahmat sizlarga. Mana shu uyinga men endi ishondim. 9 ta mashinani olib borib berib kelamiz. Birgalikda, birgalikda. Haqiqiy o'yin ekan. Rahmat, rahmat. Endi o'yinda deb Allah dil beraydi. Zo'r o'yin ekan. Yo'q, Varganzaga yo'q edi-da bu. Ha, Varganzaga. Mana endi shuradi qal. Mayli, sizga rahmat. Hammaga rahmat. Hammaga chiqsin. Hojana bexi keling, hojana. Assalomu alaykum. Onam bexi keling. Keling, keling onajon, keling. Varganza, ana kuniga mehmon bo'lib kelinglar, xush kelibsizlar. Rahmat, rahmat onajon. Rahmat. Rahmat. Yakda duo kuni. Yak duo kuni, duo kuni. Duo kuni. Ha, tojiga yozinib. Obloh akbar. Rahmat. Mana bu siz momo hisobidan. Sizga sovg'a. Qana. Rahmat.
رحمت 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 مال مال انا ايه رحمت رحمت ايه ايه بارغانزا گپ بولش ممکن ایماس بوتون یوتیوب دا نمبر ادین بولدی رحمت مبارک بوسون بوندن هم زور ماشینلارنی یوتیشتراگا نصیب قسن گپ یوق هاملارزگا اومت تلیمان خدا خوال خدا خوال رحمت البتا البتا رحمت هاجانا رحمت خوب رحمت کلین کلین هاجانا گفرین اینده سیز گفر مسیز بومیده اینده گفرین اینده السلام علیکم بوغ شمال لگیگتلر دویم سلامت بسن بوغ شمال خاندی نور ورگانزه که بولو برینچی بولو منشون در ماشین ده اومد گه یوتیوب آلین خاندیگ نور باقی شما رحمت مهمانلار سو خلین لسیم هم ما داوره با تکلیف میکنیم همه کسا بازی میکنیم Hop! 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 H